Sizlarni juda ham sog'indim. Man alhamdulillah shukur qilyapman, bizni shuncha yillar, shuncha yil kelolmadik, shuncha yil sizlar bilan uchrasha olmadik. Yillar bizni ayirolmadi, chunki Alloh buni xohlamadi. Man hamisha qo'shiqlarim bilan har bir xonadoningizga kirib kelishga harakat qildim va kirdim shekilli. Bugun mana, Xudo xohlasa, hammamiz birgamiz. Oshiqlar.